Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlarga bugun 3 ko'zli robot kamerani tavsiya etaman, akalar. Shu kameradan bitta sotib olsalaring, bitta 32 talik original SanDiskdan chipini qo'shib beraman, akalar. Buni bepulga. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati bepul, kameramizni yetkazib berish bepul, akalar. Xo'p, kameramizga keladigan bo'lsak, 4G da ishlaydi. Wi-Fi da ham ishlaydi, akalar. Bitta ko'z, ikkita ko'z, uchta ko'z bo'ladi. Mana asosiysi 360 ga aylanadi, akalar. Bu ikki o'ng tomon, chap tomondagi ko'zlarni o'ng tomon, chap tomonga, pastga, balandga qaratsalar ham bo'laveradi, akalar. O'rtadagi LED chiroqlari bor, sensor datchiklari ham bor. Odam o'tganda o'zi harakatlanaveradi, akalar. Xullas, buni hozir pochta qilib chiqaryapmiz. Bundan ham bitta Farg'ona Uchko'prikka ketyapti. Lochin ko'zdan ketyapti, akalar. Narxi 680 ming so'm, chip bepul. Telefonlarga установка qilib beraman, akalar. Ishlatib ko'rasizlar, yoqsa 100 ming so'm заклад tashlab berasizlar, qolganini kamera yetib borgandan keyin to'lovini qilib beraverasizlar, akalar. Telegramdan aloqaga chiqaveramiz.